Onasi ham desa, mana Belarik заебал qilyapti, ебаный сука, опыт da uxlayapti-da, mana bu gandon, emotsiya ko'zib ketyapti. Bizada Romir bilmayman nimalar qilyapti. Belarik xohlagan ishini qilyapti-da, mana bu. Man, сука, kayf qilib, gasing taunt qilyapti. Onang nima, bu yoqqa kelsam, bu yoqqa kelsam, ko't gasing, ебан. Og'zingga beraman hozir, qarab tur. Taunt. Ma, so'la, choloq, choloq, ma, kayf qil, endi taunt qilib o'tiraveran shu yoqqa, братишка bilan. Bu yerda nima bo'lyapti, man siz bilan? Voy, Lanselot, choloq, choloq. Hop, bilan tez ekanlarga парковка ni olib kelib turdi. Bir yerga borib kelamiz, man, сука, kayf qillaring. Yala taunt qilasan, ебанутый lar bilan. Menga o'xshagani qaytib tug'ilmaydi hech. Menga Bellari kerak. O, o'zi oyog'i bilan kelaverdi-yu, tunukka daraxt, сука, jalab. Man, сука, ебан. Mana bu yerda Granger yuribdi. Yip bilan Fannini o'ldirib qo'ydi. Hozir men qasas al haqini olasiz. Choloq, man, сука, kayf qilib. Ana ikkini bermaymiz. Bir bilan. Man, сука, kayf qil. Mana bo'l, tamom, easy. Бля, mana bu yerda eksport yuribdi. Choloq, man choloq, choloq, ulta. Op, ya onasini yemsa, bir sekund ertacha berib qo'y. Ничего, mani birim ochiq zато. Man tashlam. I, Billar kel, qoch. Voy jalab. Emotsiya ko'rsatmanga. Endi nima qilaman sani? Passivkani boshqa hech narsa qilmayman. Endi og'zingga beraman. Boshqa nima qilaman sani? Bila. Man, сука, kayf qil bila. Arlotda qocholmasligi 100% biladi-da. Qimirlaydi. Suvga tushgan mushukdek qimirlamay turib taunt qilib qo'yaman. Global Belarik bilan bekordan bekor man Belarikda o'ynaydiganlar daraxt tunka demayman-da. Gap isboti bilan mana.